Денег самой дожди. Hammaga salom, qizlar. Bugun sizlar bilan o'zimga лук tayyorlaymiz. Videoni o'tkazib yuborishga shoshilmang. Eng qizig'i oxirida. Telefonimni qayerga qo'ydim? Voy, video olyapman-u. Demak, qizlar, bugungi лук Telegram akkauntimga bo'ladi. Boshqalar akkauntini ko'rib rosa havas qilardim. Qachon manda ham shunaqa chiroyli ayiqlar va подарка lar bo'larkan deb. Bugungi nasib qilgan ekan, sizlar bilan profilimni chiroyli qilib bezatamiz. Birinchi o'rinda o'rtog'im tavsiya qilgan botga kiramiz. Bot havolasi profilda yoki oxirida aytaman. Ushbu botdan har xil narsalar sotib olsa bo'larkan. Qiziqib titkilab ko'rdim hamma yo'g'ini. Eng qizig'i, bu botdan premium sotib olsa bo'larkan. 3 oylik atigi 160 ming so'm. Men 250 mingga sotib olib yurardim. Bundan tashqari, shu joydan такой милашка подарка lar sotib olsa bo'larkan. Eng yoqqani shu joy bo'ldi. O'zimga yoqqan sovg'alarni tanlab-tanlab sotib oldim. Yana bitta sir aytaman. Ushbu botdan start sotib olsa bo'larkan. 50 ta start salkam 11 ming so'mdan tushyapti. Bunaqasini birinchi marta ko'rishim. Shu bilan video tugadi. Sizlarga profilim qanaqa chiroyli bo'lgani qiziqmi? Ketdi, ko'rasizlar. Tadam! Bot havolasi profil shapkasida.